onamizni allasini biz e'zozlab gapiramiz. Lekin alla eshitgan davrlarimizni deyarli eslolmaymiz, chunki biz juda ham go'dak bo'lganmiz. Har qalay ukalarimizga aytilgan alla, bu bizga ham aytilgan deb rohatlanamiz. Mendan keyin ham ikkita ukam bor oilamizda. Onamizni allasiga biz eshitgan ohanglar hamohang bo'lib ketgan. Hali maktabga borishimga bor edi bir 2 yil. Shu demak 5 yoshlarimdan yaxshi eslayman. Katta-katta 3ta haliga plastilin deydi, shunaqa plastinga qo'yib qo'yilardi. Oshiq g'arib va shohsanam dostoni Ro'zimbek Baxshi Murodov aytgan, shu qadar qiyomiga yetkazib aytgan, ehtimol adabiyotga bo'lgan ixlos, qiziqish shundan boshlangandir. Balki sal keyinroq o'sha maktabga borganimizda qandaydir bir sinfdosh qizlarimizni yaxshi ko'rib qolish, ilk muhabbat kurtaklari paydo bo'lgandir. Balki shularga atab yozgan birinchi she'rlarimiz bizni adabiyotga ko'proq yetaklagandir. Keyin biz bilgan aksariyat ertaklarda qahramon yigitlar o'sha ko'zada yo bir buloqda, chashmaga qarab suv ichayotib, shu 7 iqlim naridagi sevgilisini ko'rib qolib, o'shanga erishish yo'lida ko'p mashaqqatlar chekib, qancha g'ovlarni yengib, oxiri shunga erishib, bir necha kun to'y tomoshalar bilan o'sha baxtga erishish bizga shu hayot mazmuni, kelajagimizni bir ko'rsatadigan munavvar yo'lda ko'ringandir. Har qalay bular murg'ak qalbimizdan o'tgan hodisalar edi. Biz qancha ertaklar, qancha dostonlar, qancha she'rlar eshitmaylik, unda muhabbat tuyg'ulari tarannum etilardi. Ilk sevgi, ilk muhabbat degan narsani men juda qadrlayman. Bilasizmi, gap unga erishish yo erisholmay qolishda emas. Ilk muhabbatni insonga bergan eng katta ne'mati sevishni o'rgatadi. Bu sevgi muhabbat keyinchalik hayotga bo'lgan muhabbatga, vatanga bo'lgan muhabbatga, atrofda yor do'st birodarlarga bo'lgan muhabbatga payvasta bo'lib ketadi. Keyinchalik mana istiqlol sharofati bilan Qur'oni Karimni ona tilimizda o'qiganimizda u yerda muhabbatga qaratilgan ajoyib-ajoyib suralar bor. Butun muhabbatingiz avvalo yaratgan Allohga bo'lsin, uning chin payg'ambariga, keyin albatta ota-onangizga, atrofingizda yor do'st birodarlarga degan ilohiy ta'limotlar, demak, shu bizni oila tarbiyamiz bilan payvasta bo'lgan ekan. Endi shulardan bir ruhlanib, ilhomlanib, albatta birinchi she'rlarimiz shu do'stlarimizga, tengdoshlarimizga bo'lsa, keyinchalik nasrga qiziqib, 3 sinfda o'qib yurgan paytlarimda, demak 1973 yilda hozirgi tong yulduzi, o'sha paytda o'sha Lenin uchquni deb atalardi, ana shu gazetada chiqqan va shu qadar meni quvontirgan, shu qadar ilhomlantirgan, shu gazetada bir narsasi chiqqan odam juda bir ko'zimga katta odam, juda ulug' odam bo'lib ko'rinardi. Lekin men oddiy qishloq bolasi, qishloqdagi o'sha paytdan muhitni endi hozir aytsa kimgadir erish, kimgadir kulgili tuyular. Biz o'smir yoshimizgacha yalang oyoq yurishdan zavqlanganmiz. Keyinchalik buni ham hikmatini eshitganmiz. Tuproqdan quvvat olib o'sgan, zuvolasi pishiq degan nima deydi, siymolarga yaqinday his qilganmiz o'zimizni. Va o'sha birinchi chiqqan ertak hikoyam keyinchalik ko'p mavzularga turtki berdi. Shu qishloq meni zuvolamni pishirdi, kelajakka umidlar ummonini paydo qilib berdi. Ilk muhabbatim bugun juda keng miqyosda hayotga muhabbatga, oilamga, farzandlarimga, ustozlarimga, shogirdlarimga, do'stlarimga muhabbatga uyg'unlashib ketgan. Demak, agar hayotimni butun bir mazmuni nimadan iborat deb agar o'zimga o'zim savol bersam, muhabbatdan iborat. Muhabbatdan yaralgandirman. Muhabbat bilan yashab kelyapman va hatto mana keksalik bog'lari sari qadam qo'yayotgan yoshga kelyapmiz. Men bu hayotimning navbatdagi pog'onalariga ham muhabbat bilan qadam qo'yaman. Boshqa aralarga ustozlar bilan qilgan o'sha ijodiy uchrashuvlar aslida menga juda katta adabiyot maktabi bo'lgan. Endi bugun shu qarzimni uza olyapmanmi deb yoshlar bilan ba'zi uchrashuvlarda bir gap aytaman. Mana bizga bir uchrashuvda Umarali Normatov ustozimiz kuldirib aytgan,
shu yo O'tkir Hoshimovni yo Abdulla Oripovni bular ikkalalari ham jurnalistika fakultetidan chiqqan, biz juda faxrlanamiz O'zbekiston Milliy universitetining jurnalistika fakulteti ta'sir olishgan. Sizlar aytasizlar kelajak avlodlarga Abdulla qahhorlarni ko'rganlarni ko'rganmiz deb faxrlanib aytasizlar degan gapi juda ham bizga zavqli tuyulgan. Mana endi bugun men shu gapni davom ettirib, biz Abdulla Qahhor Oybeklarni ko'rganlarni ko'rganmiz. Sizlar ham kelajakda uchrashuv o'tkazsalaring, o'sha Pirimqul Qodirov, Abdulla Oripov, Erkin Vohidov, Odil Yoqubov, O'tkir Hoshimov kabi daholarni ko'rganlarni ko'rganmiz deb aytinglar deb mana shunday bir tilaklar bildirgim keladi. Qarang, mana shu aytayotgan so'zlarim hammasi hayot va ijodimni o'ziga xos bir mazmuni bo'lib ko'z oldimda namoyon bo'laveradi. Men butun dunyo ahli muqaddas kitoblarimizda, Qur'oni Karim, hadisi shariflardagi bir ulug', bir buyuk haqiqatni bilib shunga amal qilib yashashini orzu qilaman va bu orzuimga erishish uchun umrimni oxirigacha mana shu g'oyani targ'ib etaman. Ya'ni unda aytadiki, endi eng o'sha so'nggi chin payg'ambarimizning hikmatlari: tilingdan va qo'lingdan hech kim ozor chekmasa, sen haqiqiy musulmondirsan, ya'ni eng komil insondirsan degan bir ta'rif berilgan. Bir tasavvur qiling, butun dunyo ahli shunga rioya etsa, hech kimni tilidan va qo'lidan hech kim ozor chekmaydigan jamiyatga aylantira olsak bu dunyoni va bir kun biz bu orzularga ham erishamiz. Shu orzular yo'lidagi shu davlatlar aro, xalqaro tashkilotlarni qadamlarini ko'rib turibmiz. Tinchlik yo'lidagi sa'y harakatlar bu juda katta harakat. Va bu harakatlarni bosh shiori tilimizdan va qo'limizdan, umuman bizning sa'y harakatlarimizdan aytaylik, o'zgalar ozor chekmaydigan go'zal dunyo, go'zal jamiyatga aylantirish, bu mening orzuim. O'ylaymanki, men ona tilimda, o'zbek tilimda aytib turgan bu orzu dunyoning narigi chekkasidagi ingliz hamkasbimni ham yuragida jo'sh urib turganiga shubha qilmayman. Yo fransuz, yo rus, yo yapon, yo xitoy, yo aytaylik, arab dunyosidagi barcha ziyolilarning yagona shiori mana shu ekanligini hozirgacha dunyo adabiyotlarida o'qib kelyapmiz, o'rganib kelyapmiz va nasib etsa bu izgu fikr, bu izgu so'z, bu izgu amal dunyo hamjamiyatini, hayotini mazmuniga aylanib boraveradi deb umid qilaman.